Albatta, qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport ko'rsatkichlarining ortishi bu yaxshi hosil degani. Yaxshi hosil uchun esa yer bilan tillashish va undan samarali foydalanish talab etiladi. To'g'ri aytingiz, Andijon viloyatida aholining bu boradagi ehtiyojini qondirish, yaxshi daromad olish va yerdan maqsadli foydalanishni ta'minlash uchun yer ajratilib, ularning yilda 3 marta hosil olish imkoniyati yaratilgan. 2021-yilda yaxshi tashabbus ilgari surildi. Ya'ni ekindan bo'shagan maydonlar ehtiyojmand aholi vakillariga 10 sotixdan bo'lib berildi. O'tgan yilni tahlil qiladigan bo'lsak, Andijon viloyatida 30 ming aholiga 3 ming gektar maydon 10 sotixdan ajratib berilgan edi va ular o'rta hisobda yiliga 10 million so'mgacha naqd daromadni qo'lga oldilar. Joriy yilda esa bu tashabbus yanada quloch yoydi. Ya'ni 43 mingdan ziyod fuqarolarga 4300 dan ziyod gektar maydon lotlarga bo'lingan holda topshirildi. Ushbu yerlarning bu yilgi natijadorligi bugundanoq ko'zga tashlana boshlandi. Xususan mana bu kartoshkalar mart boshida yerga qadalgan edi va fuqarolarimiz birgina shu mahsulot orqasidan 15 million so'mgacha daromad ko'zlamoqda. Xususan Buloqboshi tumanida 106 gektar maydon 1006 nafar fuqaroga berilgan edi. Ular bu imkoniyatdan oqilona foydalanib daromadga ega bo'lmoqdalar. Tumanning Toshkechik mahallasida yashovchi Dilfuza Asronova temir daftarda turardi. 3 nafar farzandi bilan yolg'iz qolgan ayol endi mana shu yerda rizq undiryapti. Ayni paytda birinchi hosilni yig'ishtirib oldi. Yerga mehr bersang, yer senga daromad beradi. Mana isbot 3 tonna oldim. Bundan keyin makka ekmoqchimiz. 2 gektarlik bu maydon Dilfuza opa singari yana 19 ta xonadonga baraka olib kiryapti. Ularning barchasi bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida birinchi ekin uchun kartoshka ekkan. Oldinda esa yana 2 hosil olish maqsadi turibdi. Jalaquduq tumanida esa ajratilgan 421 gektar maydonga 4210 nafar aholi tomonidan sabzavot, poliz, moyli, dukkakli ekinlar ekilib, parvarish qilinmoqda. Qatortol massividagi ushbu maydon ham 47 nafar yoshga dehqonchilik qilish uchun erta bahorda bo'lib berilgan. Bugun barcha mahsulotlarning hosili ko'zga tashlanyapti. Bu yerengog'imizdan xudo xolisa 300-350 kilo hosil mo'ljallayapmiz va bozorda yerengog'ning narxi o'rtacha 20 ming deb hisoblaydigan bo'lsak 6 million daromad. Yerengog'ni poyasi ham pul. Buni xudo xolisa 5 millionga sotishni ko'zlayapmiz. İkinci hosilimizdan kartoshka ekib 2,5 tonna hosil olishni mo'ljallayapmiz. Kartoshkaning narxi bozorda 5 ming so'm bo'lsa, 2 tonna 2,5 tonna 11 million pul bo'ladi. Birinchi va ikkinchi hosildan 22 million daromad kutilmoqda. Qo'rg'ontepalik yoshlar esa bu imkoniyat ortidan mavsumda 20-25 million so'mgacha daromad olishni ko'zlab turibdi. E'tiborlisi, 10 sotixlik ekin maydonlari ham mirishkor uchun foyda keltiryapti, ham bozorlar to'kinligini ta'minlayapti.